Hammani o'yin bo'lyapti, o'yin bo'lyapti bu yerda deb yozishyapti. Yaxshi ish bo'lmadi. Man-ku mayli, man bitta insonman, lekin bu yerda shuncha odam. Man agarda misol bu prямой efir bo'lsa ham, bo'lmasa ham, man shundoq ham bo'lsa shunaqa vaqtda turardim, o'zim ishimni nima qilib ketardim, lekin bu yerda shuncha odamga va'da berib qo'yilgan edi. Так. Так, так, так. Nima bo'lyapti? Xo'p. Ras hal qilish kerak bo'lsa yana kuting. Bu men kutyapman, mana kutyapman. Siz gaplashing, men kutyapman Koreya yangiliklarini. Kutyapman, nechidan beri kutyapman, bittadan emas, hammamiz kutyapmiz. Hozir prямой efir qilyaptimi, yo'qmi? Shuni aytinglar. Ikkinchi telefonim mashinadan olib chiqib olsam bo'larkan. Yo'q, albatta. Sizga kirmas ekan, qilyaptilar. Yo'q, u prямой qilyaptimi, yo'qmi? Men o'zim kiraman, adolat uchun bo'lsa ham men o'zim kiraman. Voy, endi u kulgili ishlar bo'lyapti-yu. Mana hozir endi hamma tinchlanib, choy poyini ichib bo'ldi, hamma bir-biri bilan gaplashib o'tiribdi. Telefoningizni o'chirib qo'ying, opa. Ertaga gaplashasiz, opa. Mana shuncha odam, hamma shu yerda mana o'zbek oshxonadamiz. Shuncha odam bizni onlayn, offlayn holatda ko'rib o'tiribdi. Mana shu birontasini men tanimayman. Mana mani opalar taniyman, buni taniyman. Bitta ikkitasini taniyman, qolganlari bugun ko'rgan insonlarimiz hammalari. Qotyapsiz. Xo'p. Ulang deyapti. Akani chaqiringlar. Menga savol bor. Savoli bor, akani chaqiringlar. Dalil o'zimi? Kanalning nomi nima edi? Dalil nima o'zimi? Yo'q, yo'q, boshqacha qilyapmiz. Boshqada qilamiz. Yo'q. Dalil o'zi? Yo'q, Dalil Uz emas. Bu kim endi? Translyatsiyada detektiv uzdan kiriladi. Nima qilish kerak? Jim o'tirsin. Detektiv Uz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Aka, biz tanishmasmiz a siz bilan? Yo'q, men-ku sizni tanimayman. Endi siz bilmadim, meni ko'rganmisiz, yo'qmisiz? Men ham sizni mana shu voqealardan keyin ko'rdim. Ha, Siz men meni sizni taniyman. taniysizmi? Men sizni taniyman, internetda ko'rganman. Hozir bizda shunaqa holat bo'ldi, uzr so'rab qo'ymoqchimiz, chunki biz mana yerda hozir o'sha aynan voqea bo'lgan shaharda, o'sha mahallada o'tiribmiz. O'sha mahalla mana yonimizda o'sha voqea bo'lgan uy va o'sha yerdagi o'zbeklar, qo'shnilar hammasi shu yerda. Marhumani ham taniydi bitta hamma. Marhumani ham taniydi. Mana u ikkita haligi gumondor bolani ham hamma taniydi. Bu yerda hozir shunaqangi ish bo'ldiki, bir ruhiy kasal bo'lib qolgan bitta ruhiyatida muammosi bor, boshida muammosi bor bir ukamiz kelib, maytda ancha to'palang qildi, u ham o'zbek bola. Lekin hozir mana politsiya bilan tashqarida muammoni hal qilishyapti. Biz tashqarida eshikni qulflab chiqib gapiryapmiz. Siz e'tiroz bildirdingiz-ku, hali taraq turuq qilishar ekan deb. Biz hozir aka o'zbek oshxonada o'tiribmiz mana. Shuncha odam onlayn va offlayn bizni kuzatishyapti. Hammasi o'sha marhumani qo'shnilari, xullas, Koreyadagi qo'shnilari. Butun armiya kelibdi deng. Yo, armiya emas aka, biz armiya emas aka, biz просто xolis odamlar, xolis hali. Yaxshi, yaxshi. Hammani maqsadi adolat aka. To'ppa-to'g'ri, rahmat sizga kattakon. Birinchi gapingiz keladigan bo'lsa, o'zi aslida endi u simbolik nosog'lom bola deyapsiz. Bu jamoat joyi, o'zi aslida siz chiqishingiz kerak edi. Endi bu bolani chiqarib yubordingiz, odam sal g'alati bo'lib qoldi. Chunki oddiy bu yoqqa jamoat joyi odamlar endi baribir ovqatlangani keladi-da, primoy efir qilgani emas. Ularni endi baribir og'zini o'chirib qo'yish menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Mayli, просто endi obunachilar sal xafa bo'lib qolishdi-da. Koreyada shunaqa joy yo'q. Nisbatan hurmatsizlik bo'lib qoldi. Xo'p, boshlaymizmi bo'lmasa, agar tayyor bo'lsangiz? Bemalol aka, bemalol. Qarang. Ha, savollaringiz bo'lsa bunday qilaylik. Savollaringiz bo'lsa menga bering. Menga o'zimga savollaringizni bering. Bu yerda faqat o'zi siz bilan gaplashamiz, qolgan bizga hech kim kerak emas. O'zingiz oldingizda o'tirursiz. Yo'q, qarang, Setora. Yo'q, qarang, bitta narsada Setora dedingiz, yana boshqa narsalar dedingiz-ku, boshqa odamlar ham gapirdingiz. O'sha insonlarni, men u insonlarga javob bermayman, hali Setora-yu, boshqa Farida-yu javob bermayman ularga. Chunki ularni o'zi ham shu yerda o'tiribdi. Hozir qarang aka, bizga faqat siz o'zingiz keraksiz bizga. Albatta, faqat siz o'zingizga savol javoblarni beramiz. Savol javoblarimiz nimadan iborat bo'ladi? O'zi unaqa ko'p emas, bo'lsa bir 15-20 tadir maksimum bor savollarimizni. Iloji boricha men savollarimni beraman. Kecha mana o'zingiz bilan gaplashganingizda qanaqangi savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, jonli efirda menga bering deb aytdingiz. Mana o'shaning uchun savollarim bor. Unaqa ko'p emas, 15 ta yo 20 ta atrofida chiqadi. Men o'ylaymanki, savollarga qisqa va lo'nda siz ham javob berasiz. Mana savollarimni qisqa va lo'nda qilaman va shu bilan primoy efirni tugatamiz. Sabab bu yerda juda ham ko'p odam shunchalik bizani hurmat qilib, bu yerda kutib o'tiribdi, qarab o'tiribdi, masalaga oydinlik kiritishimizni xohlayapti. Hammani o'zini ishi bor. Shu qatorda sizni ham. Xo'p, agarda tayyor bo'ladigan bo'lsangiz, mana shu 10-15 ta savollarim bor. Shu savollardan keyin bemalol hammamiz o'zimizni ishlarimiz bilan yana ham mashg'ul bo'lamiz. Tayyormisiz? Tayyorman aka. Xo'p, avvalambor meni ismim Javohir, tanimaganlar uchun, chunki bu yerda yana yangi obunachilar ham bor. Ismim Javohir, familiyam Sultonov. Dalil Uz ommaviy axborot vositalari rahbari va asoschisiman. So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lgan, ya'ni o'sha Koreyadagi Nozimaning o'limi yokida uni o'ldirilishi. Bizda hozir bu narsa albatta hozircha вопрос bo'lib turibdi. Shu muhokamalar bo'yicha biz o'zimizning jurnalistik surishtiruvlarimizni amalga oshiryapmiz. Bugun mana siz bilan gaplashdik, kecha qizni onasi bilan gaplashdik, Koreyadagi yurgan qizlar bilan gaplashdik, ko'pchilik bilan va bu narsa hali o'zim nihoyasiga yetgani yo'q va yana dashi davom etadi. Xo'p, demak bizning birinchi savolimiz. Avaz aka, siz o'zingiz Nozimani o'zini o'zi osib o'ldirganligiga ishonasizmi? O'zimmi? Bugungi savollarim hammasi faqat sizga. Yo'q. Ishonasizmi demoqchimisiz? O'zimni ichki nimamni so'rayapsiz? Savolimni qaytaraman. Marhuma Nozimani o'zini o'zi osib o'ldirganligiga siz ishonasizmi? O'zingiz. O'ldirganligiga birinchidan men o'sha yerda bo'lmaganman, osilgan holatini ham ko'rmaganman. Bizga Farida opa Melisaxona bilan gaplashgan, yonimda yurgan opa. Chunki Nozimani opasi bu. Nozimasining qo'lida ishlagan opasi bu. Bu yerda bizga yordam berayotgan inson bo'lgani uchun bu aytayaptiki menga, Melisaxona bizga qog'oz berdi, bu o'zini o'zi o'ldirgan. Deyapti-da, o'zini o'zi Avazga o'ldirgan qarang, deyapti. Hozir Melisa boshqa xola ham, kelishganimizda Melisa xola ham savolga bizga ani aytyapti. o'zingizni fikringiz bilan aytib o'tib keting, bizaga u Farida opa bilan ular bilan hali yana alohida chiqishamiz. Chunki har bitta odam bilan alohida gaplashishimiz kerak. Savolni Mani yana bir marta fikrimcha, qaytaraman. mani fikrimcha Mhm. buni politsiya hal qiladi. Men buni onasiga ham boshida aytganman. Yo'q, Agar Avaz aka, savolimni manimcha siz tushunmadingiz. Kim hal qiladi demayapman. Yana bir marta qaytaraman, manimcha siz tushunmadingiz. Nozimaning, marhuma Nozimaning o'zini o'zi o'ldirilishiga, ya'ni o'zini o'zi osib o'ldirilganligiga siz o'zingiz Koreya yangiliklari bo'lib ishonasizmi? Bu narsa hali ochiqlanishi kerak, lekin ichimda, mani o'zimni ichimda o'zini o'zi osgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Siz o'zingiz shunaqa deb o'ylaysiz. Hmm. Siz ijtimoiy tarmoqlarda o'zini o'zi osdi deb baribir o'sha xabarni siz chiqardingiz. Demak, Hmm. siz hozirgi gapingiz bo'yicha shu, ya'ni oldingizda o'tirgan Farida opani gaplariga siz ishondingiz va o'zingiz ham shunaqa deb o'ylaysiz. Melisa ham bizga telefonda xuddi shunaqa deb aytgan, men eshitib turgandim o'sha paytda. Xo'p, tushunarli. Birinchi savolingizga javob qabul qildik. Savolimiz javob. Ikkinchi savolga o'tadigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda qo'lingizga butilkani olib, Nozima aroq ichib va shuni orqasidan mana butun bir boshli qiz, guldek qiz barbod bo'ldi. Go'yoki sizni videongiz shunaqangi targ'ib qilinganki, bu qiz bu arog'i ketidan ketdi, shu aroqni ichib shundan bo'ldi deyilgan g'oya oldinga surilgan. Siz u qizni, Nozimani spirtlik ichimlik iste'mol qilganini o'z ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Siz boshdan bering savolingizni. Savolimni yana bir marta qaytaraman. Ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni o'zingizni profilingizda siz butilkani shundoq qo'lingizga, bundoq olib, qo'lingizda butilkani ushlab turib, ya'ni aroq shishasini ushlab turib, mana shu aroq orqasidan butun bir boshli qizni hayoti parcham bo'ldi deb ana o'sha qotillik bo'lgan uyda kelib otdingiz. Go'yoki bu video bilan siz ish aytmoqchisizki, mana shu aroq orqasidan ketdi deb. Savolim shundan iboratki, siz marhuma Nozimani spirtli ichimlik iste'mol qilganini o'z ko'zingiz bilan ko'rdingizmi? Siz savolingiz noto'g'ri ketyapti. Men savolingizni siz savolimni aylantirib beryapsiz-da. Men o'sha Yo'q, yerda savolim nimasi o'sha yerda noto'g'ri? gapimga Savol javob to'g'rimi? beraman. Gapimga javob beraman. Spirtli ichimlik sabab, sabab, bu ham bitta sabab. Sabab demak ichimlik ichimlik, tushundik. Sabab, Xo'p, ha. lekin siz o'zingizni ko'zingiz bilan ko'rganmisiz, spirtli ichimlik ichganligiga? U ayolni ichganliginimi? Nozima, marhuma Nozimani. Yo'q, ichganligini ko'rmaganman, lekin o'sha voqeaga o'sha Rahmat. spirtli ichimlik Tushunarli. sabab deb men videoda aytganman. Bo'ldi, rahmat. Demak, ko'rmagansiz ichimlik ichganini. Biz javobingizni qabul qildik. Xo'p, endi keyingi savolga o'tamiz. Nima uchun marhumani obro'siga putur yetkazadigan so'zlar bilan efirga chiqyapsiz? Ya'ni, bu fohisha, buni ham onasi fohisha, challenge qiling deb. Nima uchun siz marhumaga nisbatan bunaqa obro'sizlantirishga qaratilgan videolarni qo'yasiz? Ya'ni shu fohisha bu, challenge qiling deb. Nima, siz ayollarga qanaqadir bir shaxsiy adovatingiz bormi yoki Nozimaga? Nimaga u shaxsiy hayotga aralashsa bo'laveradimi sizga savol? Hech kimni shaxsiy hayotga aralashishga hech kimning haqqi yo'q. Bu haqida hozir siz haqingizda gap ketyapti. Ya'ni siz bu fohisha challenge qilinglar deb butun hammaga targ'ib qilyapsiz. Siz Nozimaga shaxsiy adovatingiz bormi yoki uni fohishaligini bilasizmi yoki ayollarga shaxsiy adovatingiz bormi? Savol shundan iborat. Siz qisqa-qisqa savollarga, sizchi savollaringiz bor-u, ketyapti-da, javoblar 3-4 ta joyga aloqador-da, tushunyapsizmi? Demak, sizga yana ham qisqaroq savol berdik, a? Yo'q, Tushundim. qisqaramang savolingizni siz menga. Siz menga tushuntirib, mana sizga savol. Bu savolingizga javob berish uchun siz o'zi Norepang nimaligini bilib oling. Nima degan Norepang degan? Yo'q, bu Norepangni nima aloqasi bor bu yerda hozir? Ha, Norepangda Savolim ishlasa qisqa. nima bo'ladi odam? Siz Savolim Amerikada qisqa. turib olib, Koreyani savolini tushunmaysizda siz. Norepang Koreya nimasini tushunmayman? Norepang degani aroq ichib, aroq ichib, karislarga aroq quyib Norepang berib, sizga oldin tushuning siz. Karis ashula aytadigan karaoke bo'ladi-ku. Xo'p, karaoke, xo'p. Ha, o'sha yerda o'tirib, o'tirib, karislarga aroq quyib berib, aroq quyib berib. Karislarga aroq quyib berib. Ha, o'sha u yer bu yerini ushlatib o'tiradigan joy. O, ha, ha, demak, men tushunishim bo'yicha yerda karaoke ham endi spirtli ichimliklar bo'ladi va o'sha yerda hamma emas, endi ayrimlar kelib shu tanasini, ya'ni ayollar tanasini ushlattirib o'tiradi. Siz shunaqa demoqchisiz, men to'g'ri tushundimmi? Ha, Norepang degani shunaqa joy. Norepang deganmi? Ha, Norepang. Norepang, ha, shu Norepangni rahbari oldingizda o'tiribdi, Farida opa. O'sha qizlarni ishlataman deb efirda aytgan. Man 노래방da Sizniki boshqacha. Mani ishxonam. O'ziga savol beryapsiz. Man siz manga savol beryapsiz. Siz Xo'p, hozir tushunarli. To'xtab turing. Bo'lmasa, To'xtab turing. To'xtab Yo, to'xtab turing. Baqa To'xtab baqa turing. Savolingizni tugatib olingda, keyin menga berasiz. Tushundingizmi? Tushunarli. Xo'p, Joningiz o'tirdi. Man nima sizdan uchun keyin yana man boyagi gaplashman. Savolimni qisqa va lo'ndasi, siz fohisha challenge deb e'lon qilyapsiz. Challenge qilinglar. Bu fohisha deyapsiz. Ya'ni oldingizdagi ayolga gapingiz o'tsa agarda jim Ha, turing deb ayta fohisha olasizmi? challenge qilinglar Iltimos. Deganimni isbotlab berasiz. Shuni ayt. Albatta isbotlab beraman bu efirimdan keyin. Bugun Tarqatinglar postni dedim qo'yaman. man. Ha, o'sha tarqatinglar, fohisha tarqatinglar, challenge dedingiz. Siz Bu so'zma so'z challenge'ga kiradi. qivormangda. Yo'q, aka, Shaxsiy qarang. Buni nima hayotimga demoqchi aralashdi, bo'lganimni eshiting, siz javob tushunib eshiting. turibsiz. Shaxsiy hayotimga aralashdimi? Man ham aralashdim. Javob tushunarli bo'ldimi? Yo'q, Xo'p. ularda 12 ming. Savolimni siz eshitmayapsiz mani. Ha. Siz marhuma Nozimani fohisha ekanligini o'z ko'zingiz bilan ko'rganmisiz? Shuncha dalil bor. Videolari kelibdi. Shuncha dalil bor. Sizga videolari kelgan-ku. Videolar bor. Man birovni tayida yotganini ko'rmaganman, lekin Rahmat. Mana shu Ha. javobingiz bizga yetadi. Ha. Mana bu haqiqiy мужик cha, erkakcha javob bo'ldi. Kattakon Ha. rahmat sizga. Endi sizga navbatdagi Lekin savol. Siz Koreyadagilar biladi nima unaqa joy nimaligini biladi. Koreyadagilar biladi. O'zi surishtirib Rahmat olasiz. kattakon, qabul qildim javoblaringizni. Nima uchun siz, ya'ni Koreya yangiliklari admini Avaz aka, qotillik joyiga kirdingiz, butun vaziyatni ko'rdingiz, to'g'rimi? Ijtimoiy tarmoqlarda mana kuzatyapsiz. Nima uchun siz aynan Sherzodni qotil deb o'ylamayapsiz? Chunki politsiya o'zi shunaqa gumonga borib, o'sha politsiya bu yerda qotillik alomati yo'q deyapti. Tushunyapsizmi? Demak, Lekin oxirigacha siz tekshiramiz. o'zingiz Lekin qotillik alomati yo'q deyapti. Bu politsiyani Mayli, xo'p. fikri. Manga politsiyani fikri qiziq emas, manga aynan sizni fikringiz qiziq. Siz nima Yo'q, uchun biz politsiyani o'zingiz fikrini olamiz. O'zimizni fikrimizni bildirmaymiz biz. O'zingizni fikringiz yo'q. Значит, bu savolimga o'zingiz fikringiz yo'q. Politsiya beradi u narsani. Borku. Yo'q, tushunmadingiz. Sizni fikringizchi, mana siz o'zingiz nimaga o'ylamayapsiz? Mana shu odam, ya'ni Sherzod qotil emasmikan degan, nimaga shu narsani siz o'ylamayapsiz? Man o'ylayapman. Kim aytdi sizga O'ylayapsizmi? o'ylamayapsiz deb? O'yla, yo'q, so'rayapman-da o'shani. Demak, shu odam ham qotil bo'lishi mumkin degan sizda ham gumon bor, to'g'rimi? Ha, bor, bor. Rahmat, Chunki man kattakon, eshiting javobingiz. buni, man birinchi buni qotilligini man isbotlamoqchi bo'lib, man harakat qilib yuribman hozir. Rahmat, qabul qildim. Xo'p, keyingi navbatdagi savolimiz. Nima uchun marhuma Nozimani tan jarohatlarini va uyga kirganingizda shunaqangi dahshatli ko'rinish holatlarini o'zingiz guvohi bo'ldingiz, to'g'rimi? U joyga man emas, aynan siz kirgansiz. Nima uchun siz darhol politsiyaga qo'ng'iroq qilmadingiz? Politsiya kelib ketib, o'ziga kerakli narsalarni olib ketib, u uyni tozalab, yig'ishtirib tashlaveringlar degandan keyin biz kirganmiz u yerga. Xohlasangiz, Bu bo'yicha siz sizda uyni dalil egasi bilan isbotingiz bormi? so'rab surishtirib olasiz. Ha? Xo'p bo'ladi. Bu bo'yicha, ya'ni siz mana hozir savolimga javob shunaqangi berdingizki, politsiya mandan oldin kelib, o'sha kerakli narsani olib ketib bo'lgan va undan keyin biz kirdik deb aytyapsiz. To'g'rimi? Shu javobingizni qabul qilaylikmi? To'xtab turing. Javobim точно eshiting. Biz politsiya kelib, uyni полный tozalab, o'ziga kerakli narsalarni olib ketgandan keyin keyin to'xtab turing. O'ziga Uy kerakli toza emas narsalar edi-ku, hamma yoq бардак edi-ku. Nega uy toza deyapsiz? Mana shu joyga Eshitib bir aytaman. aniq qilib keting. Eshitib turib, savolni eshiting, javobni eshiting. Eshitaman. Politsiya kelib, o'ziga kerakli narsalarni olib, Ha, olib politsiya. ketganlar. Politsiya deyapman. Politsiya kelib, o'ziga kerakli narsalarni olib, olib ketgandan keyin, ha, o'sha uyni egasi manga ichidagi narsalarni yig'ishtirib tozalanglar, endi bu yerga boshqa odam qo'yaman degandan keyin biz kirganmiz u yerga. Tushunarli. Savol bu Endi u javobingizni yerda qabul qilaylikmi? bitta qo'shimcha qilib qo'ymoqchiman. Marhamat. Sammi, ikkalangdan bittasi aytganki, politsiya ruxsat bergan yo'q edi deganda o'sha yerda videoda tushib qolgan. Ha, o'shani nima qilyapsiz siz? Tushunib turibman. Biz o'sha kuni nimadan Pudonsandan ruxsat olib, ya'ni bu yerdagi uyni egasi degan ma'noda bildiradi. Beradiganlar. Shunaqa. Sabr, gapirib oling. O'sha xonadonni egasidan biz uyga kirib, ruxsat olib, narsalarni olib chiqib, tozalab tashlanglar, bu yerga boshqa odam qo'yaman, tozalab beringlar bu yerda degandan keyin biz kirib video qilganmiz. Biz o'sha narsalarni Sherzod, san o'zing tozalading? Sherzodni o'zi uyni egasi tozalab tashlaver degandan keyin tozaladi. Buni biz politsiyadan so'rab keyin qildik. Mana javob sizga. Ijtimoiy tarmoqlarda javobingizni qabul qildik, mayli, xo'p. Demak, politsiyadan keyin siz kirdingiz. Sizni savolingizga javob shunaqa: politsiyadan keyin hamma narsani уже ko'rib bo'lgandan keyin siz kirdingiz, to'g'rimi? Biz to'g'ri tushunyapmizmi javobingizni? Uzr, aytdim, nima kelib qoldi, eshitmay qoldim. Chiqsa yo'q, yana bir marta qaytaraman. Demak, sizni javobingiz bo'yicha politsiya уже kirib kelib bo'lgan va siz o'shandan keyin ruxsat bilan, ya'ni xonadonni egasi ruxsati bilan siz kiryapsiz uyga. To'g'ri tushundimmi javobni? Ha, уже bizga kerak emas u xonalar degandan keyin, tozalab beringlar bizga xonamiz, boshqa kvartirant qo'yamiz degandan keyin biz kirib, narsalarni olib chiqib, bunga aytganman, narsalarni olib chiqib, ota onasiga jo'natib yubor dedim. Tushunarli. Uyni topshirib yuborgan keyin. Tushunarli. Xo'p, avazga o'zingiz necha yildan beri Koreyada yashaysiz? 10 yil bo'lib qoldi. 10 yil bo'lib qoldi. Qarang, man ham Amerikada shunaqangi срок da yashayman ancha yildan beri. Barchamizga ma'lum, nafaqat Koreyada, balkim butun jahon bo'yicha, Amerikada bo'ladimi, hattoki O'zbekistonda bo'ladimi yoki Koreyada bo'ladimi, dunyoning barcha mamlakatlarida agarda bunaqangi alomatlar bilan yoki mana qotillik alomatlarini ko'rib, aynan shu uyda o'lik chiqqanini ko'rib kelgan politsiya xodimi albatta u eshikni pechatlaydi va har bir mayda detallarga nomer qo'yib chiqadi. Man sizga aniq bir ishonch bilan ayta olamanki, siz kirishingizdan oldin politsiya u xonaga kirmagan. Zero agarda politsiya xodimi u yoqqa kirgan bo'lganida, albatta bu narsani pechatlab qo'ygan bo'lardi. Lekin sizni gapingizni man baribir ham qabul qilaman. Ya'ni siz politsiyada kelib bo'lganidan keyin siz u xonadonga kirgansiz. Qabul qilaymi shu javobni? To'ppa to'g'ri. Rahmat kattakon. Mana endi siz Rahmat. sizga bitta narsani qo'shib qo'ying. Siz aytyapsizki, Amerikada yurarkansiz, o'sha xonadonga kelgandan keyin politsiya pechatlab tashlaydi deyapsiz, to'g'rimi? Ha, agar to'ppa to'g'ri shunaqa. Ha, jinoyat alomatlari bo'lgan joyda nomerlab, detektivlar kelib o'rganadi u joyda deyapsiz, to'g'rimi? Detektivlar emas, ekspertlar keladi. Ekspertlar kelib o'sha o'rganib ketgandan keyin bizga u xona kerak emas, tamom degandan keyin, u topshirib yuboringlar u xonani, boshqa odamga berib yuboringlar degandan keyin biz kirganmiz. Politsiya shunaqa deganmi? Qo'limga haligi shishani olib, Yo'q, yo'q, siz qaynaga hech kim otgan. ahmoqsiz demayapti. Siz hech kim ahmoqsiz demayapti. Politsiya demak sizga shunaqa degan, to'g'rimi? Yo'q, Bo'ldi. politsiya menga unaqa demagan. Politsiya, biz aytganmiz uyni egasiga. Ha, Biz uy egasi. Ha, uyni egasiga borganmiz, politsiyaga emas. Biz Ha, uyni politsiya kelganini qayerdan bildingiz? Politsiya kelganini qayerdan bildingiz? Mhm. Ular aytyapti, tozalab, уже kerakli narsani olib ketgan. U voqea Bular bo'lgan kimlar paytda ya'ni? politsiya kelgan. Bular deganingizda kimlar, ya'ni aniqlik kiritib keting-da. Oting nima edi? Sirojiddin bilan Sherzod. Sirojiddin bilan Sherzodni gaplariga demak siz ishondingiz. Politsiya kelib ketdi degan gapiga. Yo'q. Oldinda telefonda ham gaplashdi. И o'sha xonadonni egasi ham aytib turibdi bu narsani, tushunyapsizmi? Mhm, mhm. Bo'ldi, o'sha Tushundim. u xonani yig'ishtirib olib chiqib ketinglar, мусор Tushunarli. deyapti. Ichidagi narsa мусор. O, даже мусор. Tushunarli, rahmat sizga kattakon. Savolingizni albatta biz qabul qildik. Navbatdagi savolga keladigan bo'lsak, nima uchun Nozimani tan jarohatlarini ko'rib va shu uydagi holatlarni barchasini mana o'zingiz o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Nima uchun internetda bu narsani muhokama qilmaymiz deb aytyapsiz? Nima uchun muhokama qilish kerak emas bu mavzuni? Ya'ni jinoiy alomatlarni ko'rib va Nozimani, marhuma Nozimani og'ir tan jarohatlarini ko'rib, nima uchun bu narsani muhokama qilmaymiz deyapsiz? Bu gaplaringizdan ijtimoiy tarmoq faollari va shu qatorda jurnalist blogerlar ham go'yoki siz bu tomonga yon bosyapsiz, nimagadir ishni tezroq yopdi yopdi qilmoqchisiz degan go'yoki shunaqangi xayolga kelyapmiz. Nima uchun bu narsani biz muhokama qilishimiz kerak emas? Tan jarohatlarini ko'rib va bu xonadagi bu бардак ni ko'rib. Qarang, bu savollaringiz uzunroqda. Qarang, men qisqaroq qilib javob berishga harakat qilaman. Siz aynan man Albatta. videoyimda ham gapirganman, xuddi shu lafzni gapirganman. Marhumani vafotini muhokama qilmaymiz deganman. Man nimani aytganman? Marhuma o'zini osibdi, bunga janoza o'qilmaydi. Bu o'zi yaxshi qiz emas edi, o'shaning uchun bir hali nima deydi, bir kasofat bo'ldi bu narsa, Allohdan keldi degan kommentariyalar yoki bildirishlar shunaqangi, masalan, o'zini o'zi o'ldirganda bizni O'zbekistonda yoki umuman musulmon jamiyatida noto'g'ri anaqa bo'ladi-ku, aslida ham o'zi shunaqa. Man aytgan narsa, marhuma o'zini o'zi o'ldiradimi? O'zini bir kasalligi bilan o'ladimi? Uni biz muhokama qilmaylik. Hali u jannati, u do'zaxi deb muhokama qilmaylik degan ma'noda menda o'sha u video montajdagi videoda to'liqlari ham bor. O'sha yerda ham o'zi videoni ko'rgan odam ham tushunadi, chunki yonida 50 ta odam ham turuvdi. Hammasi guvohlik berishi mumkin. Men aytdimki, marhumani o'zini osganligini yoki o'z joni, hali o'zini bir kasalligi bilan o'lganligini. Bizda shunaqa narsa bor, o'zini osdi desa, tezda negativ. O'sha negativ bilan qabul qilib muhokama qilmaylik degan ma'noda aytganman. Har bitta so'zim запись da turibdi, man o'chirmaganman. Yo'q, ko'rdik uni o'chirganingiz yo'q, u narsalar turibdi. Просто bizga qiziq bo'layotgan narsa tan jarohatlarini ko'rib turib, xonadagi qotillik Ana shu siz alomatlarini noto'g'ri ko'rib turib, gapiryapsiz-da. Siz noto'g'ri Qaysi joyda gapiryapsiz. noto'g'ri? Tan Qaysi joyda? jarohatlarini ko'rib turib deyapsiz. Siz mani oldimda turuvdingizmi o'sha kuni, tan jarohatini ko'rganimni Yo'q. qatdan bilyapsiz? Qarang, man sizga shu savolingizga javob beraman. Eng qizig'i, man ham yerda bo'lganman. Man qanaqa ko'rdim, nima deb o'ylaysiz? Man Amerikadaman. Siz hattoki Koreyadasiz. O'sha savolingizni bersangiz, men javobini beraman, aka. Qarang, nima deb o'ylaysiz? Siz Koreyadasiz, o'likni oldidasiz, to'g'rimi? O'sha atrofda yuribsiz, to'g'ri? Endi siz Ha. yuvintirgani kirmaysiz ayol kishini-da. Man lekin Amerikadaman, Koreyada emasman. Lekin man ularni ko'rdim, man qayerdan ko'rdim va ijtimoiy tarmoqlarga ham e'lon qildim. Siz Koreyada bo'lib turib qanaqasiga ko'rmasligingiz mumkin? Va bu mavzuni siz olib chiqyapsiz. Sizga savolingizga lo'nda qilib javob beraman. Hop. Man marhumani yuzini ham ko'rmaganman. Nimaga desangiz, nimaga desangiz? Chunki marhumani yuzini onasi mendan iltimos qiluvdi. Yuzini ko'rsatinglar borib, bolamni yuzini ko'ray dedi. Siz qisqa javob olmang-da, va to'liq javob oling. Siz qisqa javob olmang, to'liq javob. Yo'q, o'zingiz aytyapsiz, lo'nda javob beraman Ha, deganingizni. yo'q, qarang. Qarang. Man vaqtim bo'lmadi borib yuzini ko'rsatishga haligi onasiga. Chunki o'sha paytda 3 ta 4 ta shaharda vafot etgan musulmonlar bor edi. Endi mani vaqtim bo'lmagani uchun onasi mana shu hali advokat emas ekan, bir tarjimonmi nimadir dedizu. O'sha Sitoraga доверенность bergan. Mandan manga aytmagan uni. Sitoraga доверенность bergan. Доверенность ni nima uchun bergan? Marhumani borib yuzini ko'rsating manga deb bergan. Uni Sitora opa borib yuzini ko'rsatgan. Marhumani onasiga yuzini ko'rsatgan. Hali marhumanimda yuzi turgan rasm Sitora opa borib onasiga ko'rsatgan paytda manimcha onasi skrinshot qilib olgan uni. Ha, xira kadrlarni aytyapsiz. Ha, xira kadr. Ko'rdik, Eng ko'rdik. qizig'i, eng qizig'i haligi marhumanimda yorilgan joylari turibdi-ku. Ha, u kadrlarni ham man o'sha onasi tashlab bergan blogerlari internetga qo'ygandan keyin ko'rdim. Hattoki. Nimaga? Chunki man u qizni o'sha badaniga ham qo'lim tegib ketmasin deb tagiga narsa qo'yib biz olib borib berdik. Ayollar yuvdi. Ayollar yuvdi. Ayol, albatta. Ha, ayollar yuvdi-da. Man u rasmda kim olganligini, yuvayotgan odam olganmi yo bu yoqda Koreyada yoki o'sha yoqqa borganda onasi o'zi olganmi, undan xabarim yo'q. Man chunki yana bitta narsani qo'shimcha qilib ketishim kerak. Marhumani Koreyadagi o'sha tergov nima ekspertiza, короче, yorib ko'rgan. Bu tamom. Man uni bil o'sha Rahmat. ekspertiza qanaqa e'tirozlar bo'lsa, Koreyani politsiyasiga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Man Rahmat. o'sha umuman ko'rmaganman. Xo'p, rahmat. Demak, siz o'zi umuman ko'rmagansiz. Bizga juda ham qiziq bo'layotgan narsa, lekin u yerdagi yuvchi qizlardan bittasi bizga aloqaga chiqdi va bu narsani ham biz ijtimoiy tarmoqlarga e'lon qilamiz. Men barchasini Avazikiga, ya'ni Koreya yangiliklariga aytdim. Чё-то bu juda ham shubhali, hamma yoq ko'karib yotibdi deb aytdim va buni Xo'p, shu Faridaga savolingizga ham hozir javob berib ketaveray. Hamma o'lgan odamni Faridaga hamma ham yo'g'i ko'karmasdan ko'rdilar nima deb bo'ladi? aytdi, ya'ni. Nima deysiz? O'lgan odamni hamma yo'g'i ko'karmasdan nima bo'ladi? Aytingchi, qizaradimi yo sarg'ayadimi? Yo'q, hamma Odam yo'q emas. har xil. Yo'q, qarang. Ko'karish bilan tan jarohatli umuman boshqa narsa. Misol Aka, bu suv qatganda savolingizni inson javobi o'sha politsiyaga berasiz. Bu mani Ha, xo'p, javobim emas. tushunarli. Ha. Xo'p, tushunarli. Endi bo'lmasa bu Advokat savolingizga orqali javob politsiyaga chiqasiz. Aha, bu savolingizga javob qabul qildik. Navbatdagi savolimiz, o'zi arzimagan savol qoldi bu yoqda. Siz Sherzod va Sirojiddinni oldindan taniganligingizni tan olasizmi? Sherzod va Sirojiddin opa, baqa isboti bilan gapiraymi yo gapirsam ishonaverasizmi? Man sizga прямой chiqyapman. Endi aldamasangiz kerak shundoq odam. Aldamayman, opani Bo'ldi, chaqirib. opa. Yo'q, yo'q, o'zingiz gapiravering. Bizga o'zingiz keraksiz. Faqat o'zingizni gaplaringiz bizga Ha, qiziq biz va obunachilarga. Biz fakti bilan gapirib beraman. Bu bolani hayotimda ko'rmaganman, lekin bu bola meni taniydi. Sherzodni. Ha. Tushunarli. Endi meni Hayotingizda taniydi, hamma ko'rmagansiz. taniydi-yu. Mana o'tgan safar biz Ulug'bek ishi bilan maki kelganimizda san ikkalang aytdi ovqat yeb o'tiruvding, a? Man keldimda Ulug'bek degan bolani oqtarib yuruvdik biz. Mana Ko'rdim u ko'palik videoni. qildik-ku. O'sha bolani oqtarib yuruvdik, ko'chaga chiqib ketibdi deb. O'shanda O'shanda keldik, keldik. O'tiruvdi bolalar, to'g'ri Ha, aytasiz. keldik. Ve man haligi сразу qo'yib yuboraman-da videoda, montaj montaj qilib o'tirmayman. Shunday kelsam, aytdi, ikkalasi ovqatlanib o'tiribdi. Shunday ko'rsatdimda, "Men taniysanmi?" dedim. Keyin bular, "Yo'q, tanirdik, unaqa bunaqa" devdi. O'shanda mana mana oshxonani sajani ham guvohlik berishi mumkin. Men bular oldin tanimayman, o'sha videoda tushib qolgan bolalar bular. Men bularni oldin tanimayman ham. Agar ishonmasangiz, advokat yollabsiz, o'sha advokat orqali surishtirib olsangiz bo'ladi. Koreyadagi advokat. Albatta.